Assalomu alaykum aziz mijozlarimiz. Hammangiz sog'-omonmisiz? Biz sizga yangi mavsumda o'ziga xos yangi kolleksiya tayyorlab qo'ydik. Jamiyatimizning eng faol ayollari, aziz o'qituvchilar, tadbirkorlar, shifokorlarimiz, ishbilarmon ayollarimiz hammalaringizni do'konimizda kutamiz. Eng nozik tab ayollarimizning ham didiga mos liboslar hammasi bizda. Mana enimdagi libos ham ana shunday yangiliklarimizdan biri. O'lchamlari 42 dan 48 gacha. Tezroq shoshiling. O, Nargiz opa, birinchi urinishda zo'r chiqdi. Chiroyli. Endi keyingisini kiysangiz ham bo'laveradi. Hozir kelib chiqaman. Aziz ayollarimiz, mana bu libosimiz mavsumga mos juda ham chiroyli model. Har qanday joyda, ishxonada, yig'inlarda, dugonalaringiz davrasida o'zingizni malikalardek his qilishingiz mumkin. O'lchamlari katta, kichik razmerlari bor. Bizga qo'ng'iroq qiling, yozing va albatta keling. Biz sizni kutamiz. Yetkazib berish xizmatlari ham mavjud. Mana Nargiz opa har doimgidek chiroyli chiqdi. Ana, bo'ldimi? Men bo'ldim. Bo'ldi. Ana. Nima qilib o'tiribsiz? Azgina bolaga qarasangiz bo'ladi-ku. Charchab ketdim, ertalabdan beri yig'laydi. Nima qilib o'tiribman? Kel. Shuning azgina qaraysiz-a. Kel, kel, Muhammad Ali. Kel bola, kel, kel. Kechik-kechik bo'ldi. Mana o'yinchog'i bor ekan. Mana. Bo'ldi. Kel, masan ko'taraman. Bo'ldi. Shu bolaga qarayman deb charchab ketdim, men ham odamman. Bir yordam beraydimisiz, ertalabdan beri. Mening ham qancha orzularim bor edi. Bo'ldi, yig'lama. Bo'ldi. Ma. Men ham oliy ma'lumotli bo'lmoqchi edim, o'qimoqchi edim. Farzandlarimga namunali ona bo'lmoqchi edim. Qani hech narsa qo'limdan kelmadiman. Hali ham kech emas, Maftuna, sabr qil. Bolalar sal oyoqqa turib olsin, hammasiga ulgurasan. Hammasi bo'ladi. Hech nimaga ulgurmayman. Shuncha og'riqlar, shuncha kasalliklar bilanmi? 30 ga kirmasdan o'tdim bu bo'ldim. Hech kimga, hech qayerga keragim yo'q endi mana. Menga keraysan, farzandlaringga keraysan. Sabrli bo'l. Hamma ham bu bosqichdan o'tgan, hammaning ham bolasi kichkina bo'lgan. Bo'ldi Muhammad, bo'ldi, yig'lama. Aslida bilasizmi nima? Hamma orzularimni siz barbod qildingiz. Sizga ishonib men orzularimni puchga chiqardim. Ikkita farzandlik kasalmand ayolga aylandim. Buncha yomon ekan mana. Uy joying bor. Toming yopiq. Usting but, qorning to'q, muncha noliysan. Nima sizningcha hamma narsa hayot yeyish, kiyishdan iboratmi, uydan iboratmi? Boshqa narsa yo'qmi sizningcha hayotda? Nima xohlaysan? Men jamiyatda o'zimni o'rnim bo'lishini xohlayman. Bo'ladi hammasi. Sabr qil, iltimos. Endi bo'lmaydi. Shunchaki tushkunlikka tushgansan. Unaqa qilmagin. Kelajakka yaxshi umid bilan qaragin, iltimos senda, Maftuna. Bo'l. Bir dasta og'riqlar bilanmi? Kimga kerakman? Ko'zim xiralashib boryapti, oyog'im og'riydi, belim og'riydi. Dushmanlarim oldida uyalmasligim uchun zo'rg'a qaddimni ko'tarib yuribman, bilsangiz. Hammasiga siz sababchisiz. Orzularimni, umidlarimni puchga chiqardingiz, tushunyapsizmi? Hammasi o'zingizga bog'liq. Shunchaki noshukur va shukunsan xolos. Agar istasang, hammasiga erishasan. Shunchaki sabrli va umidli bo'lishing kerak. Nima? Endi kasal xotin kimga kerak? Bor yo'qol chiq deb uydan quvmaganimga shukr qildimoqchisiz-a bu gapingiz bilan. Agar shunaqa demoqchi bo'lsangiz, mayli, ketaman.
Assalomu alaykum. Voy. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Rahmat. Sog'lar yaxshimi? Sog'laringiz yaxshimi? Aynan, kide juda yaxshisiz. Kichkina opajonim, qayerga ketyapsiz? Voy, sizni ovora qilib qo'yamanmi? Yo'q, ovora emas, men chiqay. Voy. Voy, baraka toping, ey. Qani? Bismillahir rahmonir rahim. Yaxshimisiz? Sog'laringiz yaxshimi? O'zingiz yaxshimisiz? Sizni ko'rib juda ham xursand bo'ldim, Nargizaxon. Ochilib chiroyli bo'lib ketibsiz. Rahmat. Ko'z tegmasi, voy, mashinalar haydashingiz bir ham yarashibdi, baraka topkur. O'zingiz yaxshi yuribsizmi? Sog'liklaringiz yaxshimi? Nabiralaringiz, bolajonlar hammasi yaxshimi? Mahalla ko'y, ishlaringiz yaxshimi? Rahmat jonim, hammasi yaxshi. Nargizaxon, sizni ovora qilib qo'ymaymanmi ish qilib? Yo'q, hech ham ovora emasman, opajonim. Siz hurmatga loyiqsiz, ma'rifat bo'l. Hammasi uchun ming shukur. Shukurlarga yetkazganiga shukur. Aytgancha, bu yangi mashinalaringiz muborak bo'lsin. Zamonaviy, bejirim, ajoyib, qarang. Rahmat, opajonim. Niyat qilgan hammaga yetkazsin shunaqa chiroyli mashinalarni. Men niyat qildim, Alloh yetkazsin, qarang. G'ayrat qiling, g'ayrat qiling. Hayotni go'zallashtirish hammani o'z qo'lida. Albatta, opajonim. Agar vaqtingiz bo'lsa, sizni do'konimga olib borsam, juda ham chiroyli sizga mos ko'ylaklarim bor. Voy, baraka topkur. A vaqtim bor? A bizda vaqt bemalol. Hozir men sizni o'zimning do'konimga olib boraman. Voy, xursand bo'laman. Voy, baraka toping. Ey, qanday yaxshi, qanday yaxshi. Bir paytlar niyat qilganman Toshkentning ko'chalarida shunaqa chiroyli mashinalarda sayr qilib yurishni. Allohim siz bilan birga yurish nasib qildi, qarang. Qarang. Ilohim, sog'-salomat bo'lib ketganingiz rost bo'lsin. Ko'rmagandek bo'lib ketganingiz rost bo'lsin. Siz irodali ayolsiz-da. Nargizajon, juda irodalisiz. Hammasini yengib o'tdingiz. Baraka toping, rohatini ko'ring. Voy, baraka toping. Voy, bu katta do'konda ishlaysizmi? Ha. Keling. Qarang. Baraka topkiring. Charchamadingizmi? Keling. Voy voy. Shu sizning do'koningizmi? Ha. Buncha chiroyli. Voy voy. Ana bo'lmasa. Qarang, liboslarni chiroyliligini. Rang-o-rang. Eng oxirgi urfdagi liboslar sizda ekan-u. Ana. Baraka toping. Juda chiroyli. Qarang. Yosharib ketsam kerak buni kiysam. Albatta, kiyib ko'ramiz. Kel. Hay Nargizaxon. Juda yarashdi. Mana bergan ko'ylagingizni kiyib chiqdim. Yosharib ketdingiz, opajonim. A, rostdanmi? Juda chiroyli. Voy. Qarang. Endi ayol kishiga kiyim purk bag'ishlaydi-da. Ayniqsa bunday hammaga yarashadigan chiroyli kiyimlarni tanlab kelgan ayolga didiga gap yo'q. Rahmat, opajon. Voy, baraka toping. Bu yoqda mana bunaqalar ham bor ekan. Ana, xohlaganingizni tanlab kiyaverasiz deng. Juda chiroyli, opajonim. Ha, juda yarashdi sizga. Har qanday ayol, ayol zoti borki, yangi kiyim kiysa, agar unga yarashsa, ko'ngli ko'tarilib, kayfiyati ko'tarilib
o'zini boshqacha his qiladi. Men ham o'zim boshqacha his qilyapman. Qarang. Voy, bir ham chiroyli. Juda yarashdi sizga. Yaxshi libos ham yaxshi bir hamroq deyapti opajonim. Shuning uchun mijozlarimizga eng urf bo'lgan, eng so'nggi liboslarni taqdim etishga harakat qilamiz. Rahmat. Baraka toping, baraka toping. Men sizga aytsam, o'zi asli ayollar ayollarni ko'p kuzatadi. Kiyimiga qarab uni didini, farosatini, dunyo qarashini bilib olishadi. Men ham mana 60 dan oshgan bo'lsam ham yosh opoqiladek bo'lib qoldim-a? Ayniqsa sizdek zukko onaxonlarimiz bir ko'rishdayoq xulosalarni chiqarib olishadi. Albatta. Kiyimlaringizga gap yo'q. Bir-biridan ajoyib. Voy, buni tanlab qaysini kiyish bilolmas ekansan. Endi siz bularni chet eldan olib kelasiz-ku? Albatta. Endi bundan buyog'i o'zingiz ham ishlab chiqarish qilsangiz bo'ladi. Ha, o'zbek ayollarimiz ham endi o'zingizni brendingizni qo'ysangiz bo'ladi. Xonatlaslar bor, ha, adreslar bor. Milliy matolarimizni ham qo'shib ajoyib hali modni kiyimlar yaratsangiz bo'ladi. Albatta. Qarang. Qoyil bo'jon, zamon bilan teng o'ylaysiz-da, bu borada ishlarni ham boshlab yubordik. Voy, barakasini bersin. Duodaman, duodaman. O'z brendimiz bilan ko'ylaklar ishlab chiqazyapmiz. Nargiza xonim brendi ham bor, hozir ko'rsataman. Ko'rsating. Qaysi biri? Analiz natijalarida hech qanday o'zgarish yo'q. Yana ko'zim xiralashyapti. Orqaga ketyapman, Farux aka. Faqat orqaga ketyapman. Bu seni o'ylab topganlaring. Vrach hammasi yaxshi dedi-yu. Sen noshukursan. Nima? Hali men noshukurmanmi? To'xtating mashinani. Hatto qomatimni tik tutib yurishga qiynalaman. Bu og'riqlarni siz hatto tasavvur ham qila olmaysiz. O'lganimni kunidan mana shu do'st dushmanlarni oldida boshimni zo'rg'a tik tutib yuribman bilsangiz. Nima? Sen faqat do'st dushmanlar uchun yashaysanmi? O'zing uchun yasha, men uchun yasha, bolalaring uchun yasha. Men uchun. Siz uchun yashab nima bo'ldim? Nima bo'ldim ayting? Qanday kelishgan bir sog'lom qiz edim bilsangiz. Hammasini yer bilan yakson qilib tashladingiz. Men aslida sizning orzularingizning qurboni bo'ldim. Hey. Sen qanaqa yo'lsan o'zi? Balki dunyoga bemavrid keldim deb. Hali meni ham ayblarsan, ha? Yo'q. Siz oppoqsiz. Sizda hech qanday ayb yo'q. Hammasiga men aybdorman. Maftuna. Nimalar qilyapsan? Nima bo'lyapti? Senga o'zingni qo'lga olsang-chi. Bu nima degani? Qayerdan o'ylab topyapsan bunaqa safsatalarni? Axir hamma ayollar farzand ko'radi. Hamma qiz ham uzatiladi, turmushga chiqadi. Hammani boshida bor bu hayot. Lekin undan baxt topib yashaydiganlar bor. Senga o'xshab siqiladiganlar bor. Shu siqiladigan narsami? Bas qiling. Sabr qiling. Ishonsang hammasini yengamiz. Menga ishonch beradigan kuchni o'zi yo'q, bilasizmi? Charchadim, hammasidan zerikib ketdim. Nahotki meni muhabbatim, farzandlarimizning quvonchi, ularni ertasi, birgalikdagi qilgan orzularimiz senga kuch bera olmasin. Oldinda bizni yaxshi kunlar kutib turibdi. Sen bo'lsa nimalar haqida o'ylayapsan? O'zing o'yla. Vrachlar hech qanaqa jiddiy narsa yo'q deb aytishdi-yu. O'zingni o'zing kasal qilma, iltimos sendan. Men bedavo kasalman, Farux aka. Men bedavoman. Ular faqat topisha olmayapti xolos kasalimni. Sen soppa sog'sin. Bunaqa gaplarni gapirishing o'zi xato.
خدا نگه منی که هیچکیم چومیده نگه چومیده هیچکیم نگه چومیسل از قلب چرچپ کردم همزدن مانده اوزین باز اوزمم شده قینالب کردم فاروخه که ایتین ما قلی ایتم آس یغلم یغلگه نی کرسم یچی دامیم همز یخشی بولده من یانی نمو من گه سویم Ben gelme de seni razım. Mayli beni ayıbla bundan. Fakat yıklama. Dur git. Bu da kare. Muhammed Ali Khan. خلاده. بالا نخلات کن بسیم و زینگ سال قرار آف. ساچی نیخ. نگه بنا قیرب ساموزه؟ سال و زینگ قرار التماس. یاخ میاب ساچم درش. Erkaklarga o'ziga qarab yuradigan chiroyli ayollar yoqadi, bilasanmi shuni? Bilmayman. Menga hech narsani qizig'i yo'q. Men yolg'iz qolishni istayman. Hamma narsa bor. Sharoitlar ichidasan. Senda yaxshi yashashga xohish yo'q xolos. Nima, men seni shu yurishing, shu turishingga chidashga majburmanmi? Majbursiz. Chidaysiz. Chidamasiz, o'zingiz bilasiz. Menga umuman farqi yo'q. Men u seni bu qiliqlaringga chidab yuribman. Boshqasi bo'lsa allaqachon javobingni bergan bo'lardi. Nima? Javobingni bergan bo'lardi? Javobimni bering. Bering javobimni. Nimadan qo'rqyapsiz? Nimaga qarab turibsiz? Nima qilay qorning ochgan bo'lsa? Borana dadangga ayt. Sizlarni tug'ib katta qilamadim, men shu ahvolga tushdim aslida. Bolaga baqirma, nimaga baqirasan? Qo'rqitvording-ku uni. Bolani men tug'aman. Xohlasam erkalayman, xohlasam baqiraman, aralashmaysiz. Bo'l so'zingni. Aralashaman. Men otaman. Alo. Assalomu alaykum, oyi. Va alaykum assalom. O'g'lim yaxshi o'tiribsizlarmi? Rahmat, yaxshimiz, oyi. O'zingiz yaxshimi? Ukamlar yaxshimi? Rahmat, bolam. O'g'lim naq bir hafta bo'ldi. Qo'ng'iroq ham qilay demaysan-a? Oying kerakmi, yo'qmi senga o'zi? Uzr, oyi, kechiring. Ishlarim ko'payib ketib qoldi. Mayli, bolam. Hech bo'lsalaring, sen ham qushlar bilan yurgandirsan-da. O'zlaringda nima gaplar? Kelin, nevaralarim yaxshimi bola? Ha, oyi, hamma yaxshi, faqat shu keliningizni ahvoli unchalik yaxshi emas. Voy, nima bo'ldi unga? Doktorlarga ko'rsatdingmi? Ha, ko'rsatdik. Qanaqadir tushkunlikka tushib qolgan. Doktorlar ham tayinli tashxis qo'yib bera olmayapti. Menimcha o'zining ruhiyati bilan bog'liq bo'lsa kerak. Bo'ldiga ham qaragisi kelmaydi. Noligani noligan. Ha, bolam. Menda ham bolalarim yosh paytida shunaqa holat ko'p bo'lardi. Bu tabiiy jarayon. Faqat e'tiborli bo'lgin, bolam. Uyda o'tirib zerikkanda ayol kishi hadib uydan chiqmay turmush tashvishlariga o'ralashib qolsa, shunaqa bo'lib qoladi. Nima qilishga hayronman, oyi.
Korkma oğlum, hammasi yaxshi bo'ladi. Faqat sabr qiling. Kelinim yosh hali, ishga kirsin. Ish bilan chalg'isa tushkunlikka tushishga, ortiqcha xayollarga berilishga o'rin qolmaydi. Xo'p bo'ladi, oyi. Tushundim. Rahmat sizga. Ha, aytgancha. Mahallangizdagi ma'rifat bu. Aha. Bilasanmi, ma'rifat buni taniysiz? Aha. Bilaman, bilaman, oyi. Bir maslahat bo'lsa, nima maslahat berar ekanlar? Xo'p, oyi. Xo'p bo'ladi. Bo'lam, o'ylama. Hammasi yaxshi bo'ladi. Faqat bugundan harakatni boshla. Mayli, yaxshi o'tiringlar. Kelinga salom degin, bolam. Nevaralarim o'qib qo'ydi. Xo'p, o'zingiz ehtiyot qiling, oyi. Uydagilarga salom. O'tib qolamiz shu kunlarda. Rahmat. Xo'p, xo'p. Hayot sinovlari qiziq ekanda. Men Maftunani hayotdagi eng baxtli ayolga aylantirmoqchi edim. Nimaga shoshdim? Endi maktabni tugatgan qizni xolajoniga qo'ymay to'y qildim. Sevgining ko'zi shunchalik ko'rmadi. Uni o'qishi uchun imkon, vaqt bersam bo'lardi-yu. Nozikkina jussali kelinchak ketma-ket homilador bo'ldi. Birinchi farzandini qancha qiyinchilik bilan dunyoga keltirganini ko'ra turib, yana o'g'il farzand talab qildim. Tug'ruqdan hosil bo'lgan qo'rquvlarni shunchaki vohima deb o'ylabman. Ayol kishi bola bilan baxtli bo'lib ketaveradi, ishlashi shart emas deb hisoblabman. Agar u istamasa, har qanday qasr ham qafasga aylanishini tush ko'ribman. Endi men unga birinchi ko'makchi bo'lishim kerak. Ishonaman. Ma'rifat bu uni ko'ngliga yo'l topa oladi. Maftuna, biz albatta baxtli bo'lamiz. Sen og'riqlaringni, qo'rquv istroblaringni albatta yengasan. Alo, eshitaman. Alo, assalomu alaykum, Ma'rifat bu. Va alaykum assalom. Kechirasiz, tanimadim. Kim bu? Yaxshimisiz, men Faruxman. Olma kani o'g'illari. Esingizda bo'lsa, yoningizga borgandim keliningiz bilan. Voy, Faruxjon, sizmi? Nega eslamayman? Voy, meni qarib qoldi, deyapsizmi? Eslaganda qandoq, 1-2 kun oldin o'zi uyiga o'tmoqchi edim. Maftunaxonni bir ko'rib kelsammi deb. Ana xijolat bo'ldim-da. O'zingiz yaxshimisiz, Maftuna yaxshimi? Bu jon, nimaga xijolat bo'lasiz? Axir siz mahallamizning katta onasi bo'lsangiz, eshigimiz hamisha ochiq sizga. Kelsangiz, aksincha xursand bo'lardik. Bizga juda ham keraksiz. Voy, qanday yaxshi, qanday yaxshi. Ilohim, tinch bo'linglar, sog' bo'linglar. Menga qarang, Farruxjon. Bolalaringiz necha yosh bo'ldi? Kattam 5 yoshga yaqin. Kichkinam 2 yosh. Ha, ancha katta bo'lib qolishibdi. Ma'rifat bu, bir iltimos bilan qo'ng'iroq qilayotgandim. Keldingiz, ahvolini bilasiz. Unga yordam kerak. Aynan sizga yordamingiz kerak. Tushkunlikka tushib qolgan. Hech narsaga qiziqishi yo'q. Ruhiy azobda yashayapti. Ko'rsatmagan doktorim qolmadi. Hatto psixologga ham bordim. Hammani topa olgan gapi shu. Faqatgina o'zini o'zi qutqara oladi bu vaziyatdan, deyapti. Iltimos, bir nima qilaylik. Siz ko'pni ko'rgansiz, bizga yordam bering. Farruxjon, men sizga aytsam, 1-2 kun oldin Maftuna dardiga shifo topganday bo'ldim. Iloji bo'lsa, Maftunani o'zi bir kelib ketsin. Unga tayyorlagan malhamimni beraman, ichadi. Yo'q, ey. Yaxshi. Xo'p bo'ladi. Uni ko'ndiraman, olib boraman oldingizga.
ertaga yo'q boraman. Rahmat ma'rifat bu. Boringizga shukr. Xo'p, sog' bo'linglar. Xo'p, sog' bo'ling. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Xonim afandi, bugun nima ishlar bilan bandlar? Ish nima bilan? Nega? Hech nima yoqmayaptimi? Yo'q. Kayfiyatim yo'q. Bilasanmi? Senga bitta yangilikim bor. Nima yangilik? Buni ma'rifat bunikiga borganingda bilib olasan. Men hech qayerga bormayman. Bilasam, ma'rifat bu menga nima dedi? Maftunani olib keling. Unga zo'r yangiligim bor dedi. Agar senga bu yangilik qiziq bo'lsa, olib borib qo'yishim mumkin. Bo'lmasa o'zing bilasan. Borsang gaplashib kelasan, yangilikni bilib kelasan. Bo'lmasa bu yangilikni boshqalar ilib ketishi mumkin. Yo'q. Mayli, unda boraman. Rostdan? Qo'ymayapsiz u. Sizga yo'q deb bo'ladimi? Yaxshi. Unda kiyinib chiq. Men seni yo'l-yo'lakay ma'rifat bunikiga tashlab o'taman. Agar bunaqa turursak, ishga kechikishim mumkin. Bo'laqa. Maftuna qizim, yaxshimisiz? Bolalaringiz yaxshimi? Farruxjon yaxshimi? Chaqirtirmasam kelmaysizmi, bola? Hammalari yaxshilar bujon. Shu bilasiz-ku, ketma-ket ikkita bolani tug'gandan keyin sog'ligim yomonlashib, oyog'im og'riydigan, belim og'riydigan bo'lib qoldi. Bo'lmasa tez-tez kelib turardim. Qizim, har qanday kasallikni ildizi eng avvalo bizning ongimizda, shuurimizda, ruhiyatimizda bo'ladi. Avvalo ruhiyatimizni sog'lomlashtirishimiz kerak-da, bilam. Tan sog' bo'lishi uchun avvalo turli xil o'y-xayollardan xoli bo'lishimiz kerak. O'z qo'rquvimizni, hayotga bo'lgan shubhalarimizni yo'qotishimiz kerak. Hayotni sevishimiz kerak. Qizim, bu jon, hamma bilmasa ham siz bilardingiz-ku. Meni hayotga bo'lgan qiziqishimni, orzularimni, maqsadlarimni men o'zim kasal bo'lay debmanmi? Menga yopishgan dardni o'zim chaqiribmanmi? O'qimoqchi edim. Orzularim bor edi. Farruh aka sevdim, kuydim deb ota-onamni rozi qilib uylanmaganlarda balki o'qishga kirarmidim. Biron joyda ishlagan bo'larmidim. Farruh ham sizga yomonlik istamasdi, bolam. O'qishingizga ham ruxsat berishi mumkin edi, ishlashingizga ham. Endi ketma-ket mana ikkita bola tug'ildi. Endi bolalar bilan bo'lib hammasi orqaga surildi-da, bolam. Ha, bu to'g'rilar sizni charchatdi-da. Charchatmadi. Butunlay ado qildi. Tug'ruqdan keyingi og'riqlar azobga aylanyapti bu jon. Bolalarimni qanday katta qilayotganimni bilmayman hatto. Hech bir dori-darmon kor qilmaydi. Hech bir giyoh shifo bo'lmaydi. Menga ham oson tutmanglar. Voy jonim qizim, menimcha bu shifokorlarning tahlillari hammasi yaxshi chiqyapti. Siz menimcha kuchli qo'rquvdan shunaqa holatga tushib qolgansiz. Yoshlik qilgansiz-da. Bolalaringiz ketma-ket tug'ildi. Qiynalib qoldingiz. Ham oila, ham bolalar sizni biroz qiynab qo'ydi-da, qizim. Xafa bo'lmang, qizim. Hali hammasi yaxshi bo'ladi. Bu hayotda kimlarni ko'rmadim, nimalarga guvoh bo'lmadim. Davosi yo'q dardga mubtalo bo'lganlarni tuzalib, hayotga qaytib, katta-katta ishlar qilganini ko'rganman, qizim. Hech noumid bo'lmang. Telefoningiz bora? Ijtimoiy tarmoqlarni kuzatib turasizmi? Xola, sog'ligim bunday, bolalar bilan uy ishlari, telefonga vaqt qatta deysiz.
zamandan orqada qolmang qizim. Bu qanaqasi? Ijtimoiy tarmoqlarni kuzatib turing, undagi yangiliklarni bilib turasiz. Voy, men shu yoshimda ko'p narsalarni shundan o'rganaman. Men sizni hayotga shunday qiziqtirayki, hali sog'-salomat bo'lib, chop qillab orzular ushalib ketsin. Men sizga bir ayolni ko'rsataman hozir. Bu ayol tuzal bo'lmas dardga mubtalo bo'lgan. Lekin o'zini irodasi bilan ruhiyatini sog'lomlashtirgan holda hayotga qaytdi. Mana ana shu ayol ismi Nargizaxon. Hozir katta tadbirkor. Ha, katta do'koni bor. U kuni borib o'zim ham ko'rdim. Hayratda qoldim. Tuzalib ketibdi. Bular ham kasal bo'lganmidilar? So'ramang. Og'ir dardga mubtalo bo'ldi. Yengib o'tdi. Tuzalib ketdi. Siz ham tuzalib ketasiz, xudo xolasa. Buning uchun sizga aynan mana shu ayol o'zi yordam beradi. Men sizga manzilini beraman. Ertaga vaqt topib o'sha ayol oldiga boring, xo'pmi? Xo'p. Men unga tayinlab qo'yganman. Tushundingizmi? Men nima qilaman ularni oldida? Bular dori-darmon sotadilarmi? Bolajonim, bu ayol sizga ibrat bo'ladi. Bu ayol sizga kuch beradi, quvvat beradi, hayotga qaytarishga sababchi bo'ladi. Farruxjonga tayinlayman. Ertaga sizga ruxsat beradi. Siz borib Nargizaxonga uchraysiz, xo'pmi? Xo'p, bojon. Shunday bo'lsin. Har bir mijozga xushmuomalada bo'linglar. Har bir mijozni o'ziga mos, o'zini rangiga tushadigan kiyimlarni beringlar. Avvalo psixologiyasini yaxshilab o'rganinglar. Kimning gavdasiga qanday libos mos keladi, shuni yaxshilab aniqlanglar. Bilasizlarmi qizlarim, har bir kasbning siri shu kasbga mehr qo'yishdadir. O'shaning uchun yaxshilab o'zingizni Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Bajon yaxshimisiz? Rahmat. O'zingiz yaxshimisiz? Bezovta qildim. O'zimga bir ikkita kiyim tanlamoqchi edim. Yordam bera olasizmi? Albatta, keling. Sizga to'ygami, kundalikkami, qanaqa libos kerak? To'yga ham, kundalikka ham farqi yo'q. Menga yoqsa bo'ldi. Albatta. Hozir qizlarim sizga qanaqa libos kerakligini tanlab beradilar. Birgalikda tanlaymiz. Mayli. Keling. Voy, sizga juda ham yarashdi. Qarang, sizga bir ham ochdi, ko'ngingizni siz ochdingiz, ko'ngingiz siz ochdi. Juda ham chiroyli. Rahmat. Biror joyda ishlaysizmi? Yo'q, opajon. Afsuski, menga o'qish nasib qilmagan. Lekin hayotda o'z o'rnimni topishni juda ham xohlayman. Avvalo sog'lik, hammasi yaxshi bo'ladi. Hali yoshsiz. Opajon, mayli men yana boshqasini ham kiyib ko'rsam? Albatta. Hammasini kiyib ko'ring, biz sizni ko'ramiz, tomosha qilamiz. Xo'p, hozir. Voy, biram chiroyli. Model bo'lib ishlasangiz bo'lar ekan, sizga rosa yarashdi. Chochlaringiz ham chiroyli. Rosa yarashdimi? Qaddi-qomatingizga gap yo'q, juda chiroyli. Rahmat. Didingiz ham yomon emas ekan, aynan menga yoqqan modellarni tanladingiz. Istasangiz yana liboslarimizdan kiyib ko'ring, bizda juda ham ko'p sizning razmerlaringiz, o'lchamingiz. Rostdanmi? Albatta. Unda men uchinchisini kiyib chiqaman. Bemalol.
Vay, rasa çırali. Bu hem rasa sizge cüdeyem çırali turda. Yakşı, yakşı ama. Acayip madel. Gelin, ben sizge mamasını takıp koyayım ama dede. Kadar bana yapmam. Çile olmasam da öyle. O bacağı vakti zamayan mamı. Yok, cüde sizge çırali turda kari. Koyneyi nasıl açtınız? Sizge cüdeyem yaraştı kari. Acayip madel. Rast ama. Nima bo'ldi? Biron joyingiz og'riyaptimi? Opajon, ozgina o'tirsam maylimi? O'tiring, Malamjon. Shu desiz. Oyog'im, belim og'riydigan bo'lib qolgan. Hammasi shu tug'ruqdan asoratlarida, opa. Qadimiy o'tib ketadi seni jonim. Hech xavotirlanmang. Hali yoshsiz. Bir pas dam oling. Rahmat Nargiz opa, aytganingiz kelsin. Men ham sizdek kuchli ayol bo'lishni xohlayman. Rahmat seni canım. Mani ijtimoiy tarmoqlar orqali tanisangiz kerak. Yo. Ma'rifat bo'ydan eshitganman va ularni tavsiyalari bilan sizni do'koningizga keldim. Ha, shunday deding, juda yaxshi. Rahmat Nargizaxon. Juda ham xursand bo'ldim. Endi men boray. Ishlaringizga rivoj tilayman. Bizga nima xizmatlar bo'lsa bosh ustiga. Mana manzilimizni ham bilib oldingiz. Tez-tez kelib turing, pajonam. Nargizaxon, shu sizga bir gap aytmoqchi edim. Mahallamizda bir ajoyib juvon bor edi. Ikkinchi bolasini tuqqandan keyin kasal bo'lib qoldi. Yotib qoldi. Hozir ancha yaxshi. O'zi chiroylikkina. Shuni siz yoningizga yuborsam, o'zingizga yordamchi qilib olsangiz bo'lmaydimi? Kiyim kiysa yarashadigan lekin. A? Ma'rifat buvi, siz menga yomonlarni ro'baro qilmaysiz, bilaman. Siz menga ko'rsatgan yordamingizni hech qachon qaytara olmasam ham harakat qilaman. Shu qizga ish berib, unga o'zingizni boshingizdan o'tkazganlaringizni gapirib bersangiz, zora hayotga qaytsa deyman-da. Axir siz qancha qiyinchiliklarni yengib o'tgansiz, Nargizaxon. Odamlarga yordamim tegsa boshim ko'kka yetadi, opajonim. Baraka toping. Umringizdan baraka toping. Yuboraman, maylimi? Albatta. Xo'p, sog' bo'ling. Xo'p, jonim. Keling yana. Xo'p. Ismingiz nima edi? Ismim Maftuna. Men esa Nargiz opangizman. Tanishganimdan juda ham xursandman. Sizni bir piyola choyga taklif qilaman. Sizni ovora qilib qo'ymaymanmi? Ma'rifat bu aytganlardan beri siz bilan ko'rishib, suhbatlashishni shunaqa orzu qildim. Avvalo bilasizmi, mani to'g'ri tushunganingiz uchun rahmat. Yuriy Maftunaxon, bir suhbatlashaylik siz bilan. Mayli. Shunday qilib Ma'rifat bu yubordilar. Juda yaxshi bo'libdi. Ma'rifat bu sizni rosa maqtadilar. Nargizaxon bilan gaplashib kelsangiz, hayotga bo'lgan intilishingiz, qiziqishingiz oshadi. Ko'proq motivatsiya olasiz deb yubordilar. Ularni tinglasangiz, sizni dardingiz ularni oldida hech nima emasligini tushunib yetasiz dedilar. Nima dardingiz bor, Maftunaxon? Mandan nima yordam kerak? Opa, 2 nafar farzandim bor. Ikkitasini ham orasi juda yaqin bir-biriga. Ayniqsa ikkinchi farzandimdan keyin juda ham sog'ligim yomonlashdi. Oyog'im og'riydigan, belim og'riydigan bo'lib qoldi. Hatto orada bir yil yura olmay qoldim. Mana endi tiklanib oyoqqa turdim deganda endi ko'zlarim ham xiralashyapti. Xuddi bu dunyoda bir umidsiz odam deyman. Erta-indin bolalarim yetim bo'lib qoladiganday doim qo'rquvda, xavotir ichida yashayman, opa. Singlim, birinchi o'rinda mana shu yomon xayollardan xalos bo'lish kerak. Bekorchilikdan voz kechish kerak, o'zi sevgan ish bilan shug'ullanish kerak. Sizningcha sevimli ish kasalliklarni yengishga yordam beradimi? Albatta. Sevimli ish hamma narsaga, kayfiyatingizga ta'sir qiladi. Kayfiyatingiz esa salomatligingizga ta'sir qiladi.
Men sevgan ish mana shu kasallikni yengishga, o'zimni boshimdan o'tkazgan kasalliklarni yengishga yordam bergan. Sizni dardingiz, men chekkan dardni oldida shunchalar yaxshiki, hattoki buni tasavvur ham qila olmaysiz. Rostdanmi, opa? Albatta. Bundan 5 yil oldin ko'krak saratoni diagnozi qo'yildi menga. Shunda 8 ta ximiya oldim. 40 ta nur oldim. Operatsiya bo'ldim. Hammasini yengib o'tib, mana hozir chiroyli do'kon egasiman, o'zimni biznesim bilan shug'ullanyapman. Menga bunda bolalarim, oilam, opam, qarindoshlarim, sinfdosh o'rtoqlarim, do'konalarim hammalarga yordam berishdi. Hatto Ma'rifat bu ham menga taskin berdilar, dalda bo'ldilar. Dardimni yengishimga hamma yaqinlarim yordam berdi. Nahot siz bedavo dardlarni yengib o'tdingiz, opajon. Albatta. Kayfiyatga hamma narsa bog'liq ekan. O'zingizni hurmat qilsangiz, o'zingizni yaxshi ko'rsangiz, hamma narsa yaxshi bo'lar ekan, sog'lig'ingiz joyida bo'lar ekan, tiklanar ekan. O'shaning uchun eng asosiysi o'zingizni yaxshi ko'ring. O'zingiz yoqtirgan taomlarni yeng, o'zingiz yoqtirgan joyga boring, chiroyli liboslar kiying. Bizan do'konimizga kiring. Men sizni ishga olaman, model bo'lib berasiz. Chunki sizchi kiygan kiyimlaringiz juda ham yarashdi o'zingizga. Rahmat. Jon deb sizni ishga olgan bo'lar edim. Rahmat opa. Seni jonim, hech ham yig'lamang. Ko'z yoshlaringizni bolalaringiz ko'rmasin. Mana men hech qachon yig'lamadim. Bolalarim menga dalda bo'ldi, ayniqsa o'g'lim. Magazinni ochishimda ham o'g'lim yordamlari juda ham katta bo'ldi. Xudo xohlasa, bundan ham chiroyli hali umidlarim bo'p, ko'p-ko'p magazinlar ochaman. Men sizni ishga olaman. Nima deb o'ylaysiz? Men ham sizga o'xshagan bo'la olamanmi? Nimaga bo'la olmaysiz? Farzandlaringiz kelajagini o'ylay. Hali siz juda ham yoshsiz. Hamma narsa oldinda. Rahmat sizga, opa. Menga juda ham katta motivatsiya berdingiz. Siz bilan gaplashib o'zimga juda ham katta kuch, energiya oldim. Ilohim, dunyo turguncha turing. Hech ham kasal bo'lmang. Xudo xolisa, men ham sizga o'xshab business lady bo'lishga harakat qilaman. Amin. Hamma niyatlaringiz o'zingizga hamroh bo'lsin. Doim yorug' yuz bilan chiroyli hayot kechiring. Farzandlaringizni yaxshi katta qiling. Yaxshi ona, baxtli ona bo'ling. Rahmat opajon. Alo, assalomu alaykum. Farruxjon. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Onangiz yaxshilami? Maftuna qiz kelinim yaxshimi? Bolalaringiz? Ha, Ma'rifat bu yaxshimisiz? Rahmat. Hammasi yaxshi. Keliningiz ancha xursand. Kulib yuribdi, o'zgarishlar bor, Xudoga shukr. Sizga katta rahmat. Ha, o'ynab kulib yursin. Qarang, zamonamiz qanday yaxshi. Hayot sizlarniki bolajonim. Davr-davroningizni surib, baxtli yashashingiz uchun hamma imkoniyatlar bor. Albatta, bujon. Men ham qo'limdan kelgancha oilamni baxtli ko'rish harakatidaman. Farruxjon, bolam, sizdan iltimos, ertaga bir vaqt topib, Maftunoy meni yonimga kelib ketsin. O'zi bilan gaplashadigan muhim gapim bor. Keyin siz bilan maslahat qilamiz, Farruxjon. Aha. Mayli bujon, mayli. Kelishdik. Sog' bo'ling, so'rab qo'ying. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Maftuna oy. Chaqirtirgan ekansiz? Chaqirtirdim-da. Sizga xush xabarim bor. Qanaqa? Ha, kecha borganingizdan Nargiza pez bir ko'ylak kiyib ko'rgan ekansiz. Shu ko'ylakni sizga sovg'a qilib berib yuboribdi. Baraka topgur. Qanday yaxshi. Juda ham yoqqandi, lekin anchagina qimmat edi. Erim oylik olsa, keyin olamiz degandik. Ana, Nargiza opa sizni ishga ham olibdi. Ko'ylakni ham sovg'a qilib berib yuboribdi. Qanday yaxshi. Juda ham xursand bo'ldim, bujon. Ana, endi shuni kiyib ishga borasiz. Albatta. Sizga kattakon rahmat hammasi uchun, bujon.
Sağ olun. Ahmedisi birsin. Allah o şifa verip, görmeyen de bulup gideyim. Bala hali yaşsız. Çap kılıp gidersin. İlahım bu can. Aytkeniz kesin. Sizi hem umru zab olsun. Nargiza xon, bir og'iz so'zimni yerda qoldirmasdan inobatga olganingiz uchun sizga katta tashakkur. Siz kabi bag'ri keng, matonatli, ko'ngli ochiq, himmatli insonlar